Assalomu alaykum hammaga. Mana X7 mashinamiz tayyor bo'ldi. Aslida bo'lsa storage'ga qo'yib borayotgan edi. Biz bu mashinaga круговой обвес taqdi, облицовка, боковой и yon porog. Orqa moldingni ham polni alishdi. Detalni tushuntirib beraman. Oldi облицовка o'zida bir xillarida xromoviy chiqadi, bir xillarida qora chiqadi. Bu qora black piano taqildi. Mashinaning rangidan ajralib turibdi ko'rayotgan bo'lsangiz. Bu black piano, bu perlamutr. İ rangi to'q ko'kka ham tortib ketadi. Polni obvest taqdi, uje mash obvest o'zida mashina vaqti derski bo'lib, buqi bo'lib qoldi. Yon taraflariga qanotchalar chiqqan. Polni black edition bo'ldi, qora diskga taqildi. 20 razmer, 22 razmer, uzoq adashdim. İ mana yonlari, yon parog'i ham qo'yildi. Qanotlari chiqqan. Keyin o'zi mana hamma joyi xrom bo'ladi. Joy xrom bo'ladi. Bizim uni qoraga bo'yib berdi. Ko'rayotgan bo'lsangizlar, parashkovoy kraskada qilingan. Xuddi plastmassaviy detalli nimasini beradi. Plastmassaga o'xshab turadi. Juda ham chiroyli chiqqan. Bakovoy, M bakovoy qo'yildi. O'zi mashinamiz ham MK 5 litrli. Prosta ustlari, spoilerlari yo'q edi. Endi komplekt bo'ldi. Hop. Bu oynani chetidagi o'zi zavodskiy qora edi, dugasi o'zi qora edi. Hop, orqa tarafidagi mana bu narsa xromiy. Bu narsa nikkel edi, X7 yozuvlari, bu yoqda mana M5A yozuvlari. Bularni black piano qilib berdi. Juda ham chiroyli chiqdi. Ko'rayotgan bo'lsangiz, mana X7 yozuvlari ham originalni bo'lib chiqdi va xolisi zo'r bo'ldi. Orqasidagi spoileri juda ham chiroyli bo'ldi spoileri ham. Bu spoilerini o'zimiz yasattirdik. Komplektda yo'q ekan bu narsasi. Komplektda mana hamma orqa yubkalari bor. Bu detal qo'yildi va o'zini glushitini ham bilsangiz xrom bo'ladi. Buni biz qora glansga qilib berdik. Anti xrom bo'ldi. Xullas, mashinada pashta ishdi, nikki joy qolmadi. Hammasi black edition bo'ldi. Mashinani orqa ko'rinishi juda ham chiroyli bo'ldi. I ko'rib turganingizda orqa bagajiga spoiler qo'yib berdi. Bagaj ustida spoiler ham yo'q edi. Bu ham normalni vid berdi. Xullas, mashina bomba bo'ldi. Qora bomba. Oldiga 10 tali plyonka qurib berdi. Oldida 10 tali plyonkasi bor. Salon oqligini hisobiga. Ichi yorqiy ko'rinmasligi uchun oq plyonka qurib berdi. Baho berib qo'yasizlar bitta. Kimga shuna xizmat kerak bo'lsa, bemalol telefon qilib ma'lumot olishingiz mumkin bo'ladi. Salomat bo'linglar. Bizdan uzoqlashmanglar.